Nima qilyapsiz? O'zingiz to'xtab oldingiz-u. Ko'zga qarasangiz bo'lmaydimi? Права ni kim bergan senga? Hay hay hay, qizlar, urushmanglar. Ne sallab gaplashyapsiz? O'zim bilaman. Sallaqi. O'zing shunaqa. Ey! Sanlar hal qilolmaysanlar erkak ish chaqirlaring. Dor etyaptilar. Amakka nechi pul ketarkan? Men qayerdan bilaman? Eringdan so'ra. Erim yo'q-de. Mana aytyapsizmi? Bu 500 mingga to'g'irlab beradi. Mana lekin ozgina qimmat bo'lib ketsa kerak edi. Alo, adasi, mashinani urib oldim. Lokatsiya tashiyman, tezroq keling. Siz chaqirayotgan abonent boshqa Alo. Jon. Bitta ish bo'lib qoldi. Alo, alo. Shu paytda ham o'chasanmi? Amaki, Labbay. amaki, mashinangizda зарядчик bormi? Kimga telefon qilyapsiz? Sizga nima? Ey, erim yo'q deding-ku. Tanishimga. Ha, bo'ldi, yuring. Ha, yuring. Uf, nima qilaman? Ha, shu desangiz man ham so'qqa boshman. Ha, lekin oila parvarman, ha. So'ramadim. Endi gap yo'g'ida gapirdim. Nima bo'ldi? Keldingizmi, adasi? O'zing hech narsa qilmadimi? Yo'q, yaxshiman. Voy, mashinani tiqadigan joyingga tiqib yuborsanmi? Ko'zingga qarab haydasang bo'lmaydimi? Man emas, man bu. Bo'pti, bor, mashinaga o'tir, o'zim hal qilaman. Jonim. Keldingizmi? Nimaga? Mana shu iflos shallaqa, adasi. O'zingga qarab gapir. O, men senga mashinada o'tir deyapman. Kim bu? Xotinim. Xotini? Nimaga madonizmi? O, nima erim urmassan, qo'ling singur. Voy, inson, mashinaga o'tir, o'zim gaplashyapman, iltimos sendan. Xo'p. Jonim, menga qara. Ikkalamiz ham yonamiz. Og'ir keladi. Bu vaziyatdan olib chiqib ket. Keyin hammasini tushuntirib beraman senga. Endi ochdi alvasti bu yoqqa. Ey, xotin, o'zingni bos. Jahlda gapirib yubordi. Qoching. To'q qo'yganmisan, erim urasan. Sen kimsan mani urasan? Dema menga yalmog'az. O'zing yalmog'az. Jim! O'chir ovozingni. Sen ham jim. Sen ne erim aytganini qilyapsan? Siz ne buni sallavos? Rosa jahl ustida gapirib yubordim. Bu ham qara farosatli ekan. Sen ham shunaqa bo'lsang bo'lmaydimi? Ha, bo'ldi. Kim bu seni? Seni bilan normalniy gaplash. Kammi? Bilmadim, shu yerda turuvdilar.